Ha, qo'shni. Ye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Rahmat, tuzukmisiz? Rahmat. Ha, bayrammi deyman? Yo, kecha xotinimni xafa qilib qo'ygandim. O'shanga uzr so'ramoqchiman. Gaplashamiz aka. Sog' bo'ling, chiqing. Xo'p, salomat bo'ling. Yaxshimisan? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Mani kechir. Vau! Hidini shirinligini namuncha chiroyli. Yoqdimi senga? Yoqdi. Ne yoqmaskan? Atirgul yaxshi ko'rgan gullarim ichida eng chiroylisi-yu. Shu oddiy gul seni shunchalik xursand qilishini bilmagandim. Shu atirgulni yaproqlaridan